viloyati Qo'rg'on tumani ishga marhamat mono markazi 2021 yildan buyon prezidentimizning 4804 qarori asosida tashkil etilib faoliyat olib boryapmiz. Bugungi kungacha qariyb 2100 dan ziyod ishsiz band bo'lmagan fuqarolarni o'qitib, kasblar egasi qilyapmiz. Ularni shaxsiy tadbirkorliklarni yo'lga qo'yishga ko'maklashyapmiz. Hozirda mana yangi bir topshiriq asosida ish ketyapti. Viloyatning ichki ishlar organlari xodimlarini ham ishsiz band bo'lmagan oila a'zolarini ham o'qityapmiz. Bugungi kunda ularning soni kundan-kun ortib bormoqda. Ularga o'sha o'zlari xohlagan kasblarni o'rgatyapmiz. Ular kelsa o'zini shaxsiy daromadiga ega bo'lyapti. Tadbirkorlik yo'nalishi bo'yicha ham alohida o'quv kurslari tashkil etilgan. Ularga ham ular ishtirok etyapti va bugungi kunda aksariyati o'zini tadbirkorlik yo'nalishini yo'lga qo'yib faoliyat bormoqda. Men Mirzakarimova Visola. Hozirgi kunda xo'jayinim Toshkent viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi, Oqqo'rg'on tuman ichki ishlar bo'limida ishlaydi. Xo'jayinim ish joylaridan kelib targ'ibot o'tkazganlarida Oqqo'rg'on tuman ishga marhamat o'quv markaziga o'qishga keldim. Bu yerda uy hamshirasi yo'nalishida o'qiyapman. Asosan bu yo'nalishimizda qariyalarni parvarishlash, yosh bolalarni parvarishlash yo'nalishi bo'yicha o'qiyapmiz. Sharoitlari ham, o'qitayotgan o'qituvchimiz ham juda ham yaxshi. Bizga o'zimizga kerakli bo'lgan ancha bilimlarni o'rgandik. Ahmedova Dilrabo, turmush o'rtog'im Ahmedov Umid, Toshkent viloyati Quyichirchiq tumanida profilaktika inspektori bo'lib ishlaydi. Men ichki ishlar xodimlariga berilgan imkoniyatdan foydalanib, Oqqo'rg'on tumani Ishga marhamat mono markazida buxgalteriya yo'nalishi bo'yicha o'qishni tamomladim va o'zimizning uydan uy bog'chasi ochib, uning hisob-kitob ishlarini o'zim olib boryapman.